Bismillahirrahmanirrahim. Hamma o'zbek qavmlarimizga assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Men Ahmadulla Nazariy, Quyosh xayriya tashkiloti Qunduz viloyati vakiliman. Bugun 27 november 2021-yil bu Afg'oniston Qunduz viloyati Xonaqo mintaqasining Himmatobod qayriyasining qishlog'ining masjidiga bu quduq tuzatgan biz. Bu quduq Lif xayriya tashkilotining hamkorligi bilan tayyorlangan va Afg'onistondagi Quyosh xayriya tashkilotining yordami bilan burda bu tuzalgan. Bu suv quduqda Kavsar suv Kavsar adiga ochdik. Alloh qabul qilsin inshaalloh. Bugünkü tuzatgan quduğumuz 230 lamchi quduğumuz Afg'oniston Qunduz viloyati Xonaqo mintaqasining Himmatobod qishlog'ining masjidida urilgan. Bu suv quyusi Lif xayriya tashkilotining yordami bilan Afg'onistonda Quyosh xayriya tashkilotining hamkorligi bilan tuzalgan. Inshaalloh Kavsar otli suv quyi xayroti Alloh darg'asida o'zi qabul qilsin inshaalloh. Bu xayriya tashkilotlaridan ham liftdan hamda Quyosh xayriya tashkilotidan ko'p tashakkurlik qilamiz. Quyosining bu yerda qazilma sababli inshaalloh bu qishloqqa yoshiqon va bu masjidga namoz o'qiyotgan qavmlarimizning suv mushkillari inshaalloh cho'zildi. Mushkillar hal bo'ldi inshaalloh. Alloh o'z dargohisinda qabul qilsin. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين اللهم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين.